bugungi kunda qallobliklarni juda ham ko'p turi rivojlanib ketdi u internetdan bo'ladimi insonlarni tushadigan shot deydiku hisob hisob raqamidan bo'ladimi boshqa narsasidan bo'ladimi qanchadan qancha ishlar qilishyapti hatto qarang bizni xafa qiladigan mahzun qiladigan narsalar shuki insonlarni shu darajada aldashyaptiki yaxshilikka birorta bir chaqaloqni qo'yib qo'yadi bemorni qo'yib qo'yadi rasmini qo'yib o'zi pulini shunga yig'yapmiz deydi lekin qarasangiz boshqa narsaga ketayotgan bo'ladi pul insonlar aldanib shular shu davo topsin shu shifo topsin deb beradi lekin u pulni o'sha qo'shtirnoq ichidagi uddaburonlar oladi uch to'rt yil oldin bir holat bo'lgana mana shu yaqinda ochilgan islomobod machitida machitga yig'ilgan pulni o'g'irlashgan bu qanday holat bu musulmon inson shunchalikka boradimi masjidga yig'ilgan pulni ham inson o'g'irlashi mumkinmi azizlar farzand o'stiryapmiz nabira o'stiryapmiz o'zimiz o'syapmiz o'zimizni ham tarbiya qilishimiz kerak farzandlarni ham farzandlarimizni ham tarbiya qilishimiz kerak insonlarni haqqiga bee'tibor bo'lmasin ko'chada hozir mevalar o'sgan payt mevalarni yemasin bildiring bilsin shu insonlar shu mevalar birovni haqqiligini bilsin borib so'rab yegin deb o'rgating qo'shnini uyidan birorta bir mayda bir narsa olib chiqsa ham bildiring birovni haqqiligini tez olib chiqib ber deb ayting bilsin farzandlarimiz birovni haqqi naqadar muhimligini alloh taolo birovni haqqidan qanchalik qaytarganini payg'ambar alayhissalom birovni haqqiga qanchalik e'tibor berish kerakligini lozimligini rasululloh aytganlarini bilsin farzandlarimiz bildirishimiz kerak